Mana xabaringiz bor, kimyoviy ishlov umuman bu maydonlarda qilinmadi. Hattoki prestij mikrobiologik insektitsid bilan ishlandi, hasharotlarga ham qarshi. Shu sababli mana buni qarang. Mana hamma joyda xon qizi bemalol mana entomofaglar, tabiiy zarar kunandalar, tabiiy kushandalari mana hamma joyda. Mana qarang. Lichinkalari hamma joyda xon qizini lichinkalari. Bu maydonlarga biomahsulotlar shu kunlarda qo'yiladi. Rakam bilan oltin ko'z qo'yamiz. Alloh nasib qilsa. Hozirgi mana bugun 24-may 2025-yil sanasida turibmiz. Mana bugungi holat, mana teng qoq o'rtasida turgan bo'lsam, bu tomon Andijon agroservis maydoni, mana bu o'ng tomonida esa Ikar kompaniyasi. Yevropa ittifoqida juda ham taniqli bo'lgan Ikar kompaniyasini mahsulotlari bilan ishlov berilayotgan maydon. Mana o'zingiz baho bering, ko'ring. Juda ham shaffof holatda, juda ham bir Fermer.uz kanalini mana o'zlari nazorati ostida ko'rsatib borilmoqda. Hammasi ro'y-rost. Xudo xohlasa bugun buni Fermer.uz YouTube kanalida ham, Telegram kanallarida ham chiqarishga, havola qilishga ulguramiz deb o'ylayman bugun. Shu kunlarda 3-ishlov olib borilishi kerak. Ikar maydonida Ikar Silikar bilan ishlov beriladi. Mana bu tomonda esa Anguzal agroservis tomonda esa Prestij bilan Baktamin ikkalasi birga qo'llaniladi. Undan keyin esa ayni gullash mavsumiga to'g'ri keladi. 4-ishlovlar gullash mavsumida unda butun hamma maydonga aminazol va Ikar Kalisto bilan ishlov beriladi. Bular nima uchun sepiladi? Nima maqsadda? Maqsad shona tashlashi, hosil elementlarini to'kilishidan saqlash maqsadida hosil shakllanishiga stimulyatsiya berish uchun ishlov qilinadi. Unda gektariga 0,5 litrdan aminazol va 0,5 litr Ikar Kalisto butun shu 22 gektar maydonga ishlov beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yangi 3-ishlovlardan keyin iyun oyini boshida yana kelish maqsadimiz bor Andijonga. Doimiy o'zimizni nazoratimizda turibdi bu maydonlar. Narigi chekasida g'alla maydoni bor. Shu g'alla maydonini ham hozir ko'ramiz. Plantastin, Sparagin, Baktamin, Fosfomax preparatlari bilan ishlov berilgan dalani ko'ramiz hozir. Zarar kunandalarga qarshi esa Prestij mikrobiologik insektitsidi bilan ishlov berilgan bu bug'doy hasrasiga qarshi. Hozir qani o'tib ko'ramiz. 10 gektarlik konturimiz Anguzal kompaniyasining preparatlari bilan bir xilda ishlab kelmoqdamiz. Mana xudoga shukr, hozir don to'lish fazasiga yetib keldi bug'doyimiz. Bu dehqonni bir orzusida bu bunaqa har biri yarisi yorilib, bitta yarisi to'rla donni to'liq to'lishi bir xursandchilik naqlatda insonga bu. Kayfiyat bag'ishlaydi. Mana hozir shu holatni ko'rib o'zimizdan xursand bo'lyapmiz. Mana Xudoyim yig'im terim oldida turibmiz. Hamma dehqonlarga fayzi baraka bersin. Shu qatori bizlarga ham hozir mutaxassislarimiz keldi. Mana shu boshog'imiz ko'rgan odam bu bir g'arz bo'lib ketganda bu boshog'larimiz ko'rib 11:30gacha yorilgan. Rahmat Anguzal kompaniyasiga shunchalik bizga chiroyli bio'g'itlar yetkazib berdi. Xudoyim fayzi barakasi bersin, ishlariga omad, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin kompaniya rahbarlariga. Xudo xolasa bu bug'doylarimiz pishib 120 sentner hosil olganimizga bir chiroyli video syomkalar qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
mana shu Anguzol kompaniyasida ishlagan yilimiz 95 sentnergacha hosil olganmiz. Juda xursand bo'lganmiz. Hozir bu yillar mashg'ulotimiz hozir haligi sizlar yolg'on bo'lmasin 300 kilodan azotli o'g'it yegan lekin qolgani shu Anguzoldi kompaniyasining Baktamin, Plantastin, Prestige, Sosomaxlar bilan turibdi. Endi bu har yili qilayotgan azotli o'g'itimiz 50% ga kamaytirib yuborish bu katta natijada bu hozir. Keyin yerdagi eng anaqasi yerda azotli o'g'it bilasizlar, yerni sho'rlantirish juda ko'p bo'ladi azotli o'g'itda ham shu yerlarda tirik bakteriyalar saqlab qolyapmiz degan umidda biz ishlayapmiz. Xudo xolasa o'ta chiroyli effektlar beryapti. Ishlayapti-da, kimyoviy ishlovlar qilinmagan joyda entomofaglar Ishlayapti. boshog'i rosa katta bo'ldi. Sizlar bilan kelib turib ko'rishimmaydi ham. Men 10 kundan beri kirmayotgandim. Bugun yetib keldim shu yerga. Mana shu barg bilan fillar bilan bo'lib kecha fillarni topshirib, bugun yetib keldik bu dalaga. Yaxshi hozir ko'rinishi juda chiroyli. Alloh barakasini bersin. Aytganingdek Ko'rib xursand bo'ldingizlar. Xudo xolasa.